Qayerdan qichiyapti? Ko'zim qichiyapti manimcha. Ha, Fozil Chaqmoq. Voy, Nodir Shilta, yangi mashina oldingmi? Yangi mashina oldim. Qalay? Voy, молодец. Buyursin. Yaxshi kunlarga menga buyursin. Rahmat, sanga ham buyursin. Buyursin. E? Uni nima bo'ldi bunga? Ko'z tegdimi? Yangi mashina. Nima bo'ldi? Ko'z tegdimi? Hayronman, salondan olib chiqdim hozir. Voy, shunisi yomonda. Yangi devding-ku. Salondan olib chiqdim. Ah, attang. Bugun xohlagan narsangni olib Yo'q, beraman. Rustam. Ay, Jo'rabek, san qayoqqa ketasan? E, Fozil Chaqmoq, yaxshimisan? Ha, bugun kelining bilan 20 yil bo'ldi to'yimizga. Ko'z tegmasin, 20 yildan beri biron marta ham janjal qilmadik. Shuni yuvib kelaylik. Voy, ko'z tegmasin, молодец, молодец. Havasim keldi. Ko'z tegmasin baxtinglarga. Ha, gaz o'chirdingmi? O'chirmabman. Nimaga o'chirmading? Ishdan chiqib siz o'chirsiz kerak. Yo'q, nimaga men o'chirishim? Sen ayol kishisan. Men yangi ishlatsam bo'lmaydi. O'qil chiritadi. Majaqga o'tiraman sen. Urushmanglar, o'lsin shu gaz. Ey, ko'z tegdi mana sizlarga. Bor qo'l uyga, ichkariga bor. Voy, gaz o'lsin. Mana senga 20 yil, tushundingmi? Mahallada dudugam, ha, nima yoshinib ketyapsiz, ukajon? Bu yoqqa kecha. E, basharangga ot tepdim. Nima bo'ldi, ukajon? Qaramang amaki, momam aytdi, Fozil Chaqmoqni ko'zi qattiq, ko'chaga chiqsang qora kuya surtib chiq, ko'z tegmaydi dedi. Shunaqa dedimmi? Bor, yo'qon. Qaramayapsizmi? Ben nima qarayman, o'libmanmi senga qarab? Bor, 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 kel, bor. Ha, palakat ko'z tekkanda ham yomon ko'z tegdimi deyman-da. Tiroqsot keyin hech narsa qilmadim. Ha, ukajon, qora kuyang ish bermabdi-ku. Voy, momang adashibdi-da. San ham palakat bo'lar ekansan, ey. E, Fozil Chaqmoq. Sasiq, ey, Jo'rabek sariq qalay? Uylar, yangi uylar muborak bo'lsin, ey, gap yo'q, gap yo'q. Kelin pirpirak ko'ylaklar muborak bo'lsin, muncha chiroyli bu. Xush kelibsizlar. Oo, vannalari ham kenggina ekan, kattagina ekan, ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin, Jo'rabek. Ichkari kiramiz. Suvchi ekan. Ko'z tegmasin. Qani, ilohi omin. Qadam yetdi, balo yetmasin. Ya! Va nima bo'ldi? Voy, ulay dadasi vannadagi truba yorilib, fashillab suv oqib ketdi. Ha, palakat ko'z tegdimi deyman-da. Ko'z Mana bir qaray. Ko'z yomonda, ko'z yomon. Ya, qo'shni, bir soat bo'ldi, biz ketaveraylikmi, nima qilaylik? Hozir, qo'shni, mana bu tagi qoldi. Ko'raylik, ko'raylikchi. Bir chirigan u yo'q ham. Nima bo'ldi, qo'shni? E, ko'rmaysanmi? Yangi uyga eski trubalarni qo'ygan, portillab hamma joyga suv toshib ketdi. Okey, nima qildingiz? Mana Jib Group kompaniyasidan issiq va sovuq suv uchun kanalizatsiya trubalarini o'rnatdim. Bundan tashqari bu kompaniyada plasma stol, stullar, bochkalar, xullas 2000 dan oshiq santexnika mahsulotlari va xo'jalik mahsulotlari bor. Hammasi sifatli va baquvvat. Yo'q, shunaqami gap? Hamma ko'raylikchi. Tursiz chapa kiydingizmi? Yo'q, nimaga? Nima ko'z tegmayapti? Ya bu Jib Group bunga jinam urmaydi. Yo'q. Qanday qilaychi? Yo'q, ishlayapti. Ko'zimga ko'z tegdimkin, ha? Vai, bana, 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 vai, vai, bana, vai.